Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishlog'i Agro Series do'konimizdan yangi aksiya bo'ladi akalar. Aksiyamiz 540 dollarlik aksiya bo'ladi akalar. 540 dollarga ko'rib turgan shuncha narsalarni olishingiz mumkin. Aksiyamiz ichida nimalar bor? Yog'lari bor akalar, ocharlari bor, preseplari bor. Mana bunaqa shurpavor nabori bor akalar. Shurpavor nabori bitta ko'ringlar, ichida yo'q narsani o'zi yo'q akalar. 11 lari dizlarmi, malatoglari, shurpavori, zaryadkalari akalar, atemirlari ham yo'qlari bor. Bunu beramiz. Undan tashqari naborni bunaqa kuluchidan beramiz akalar. Undan tashqari motoblok ko'rib turgan mana shu hamma narsalaring, mana mana shu yerda turgan hamma shurpavor, yog, ochar, motoblok, preseb, naborni kuluch 540 dollar evaziga akalar. Aksiya narxlarida, optim narxlarida qilib beramiz akalar. 10 dona qo'yilgan atriga bemalol kelib xarid qilib olishingiz mumkin. Motoblokda uzoqroq joyga olib ketadiganlarga upagobga so'rasalar, upagobkasini ham beramiz akalar. Bemalol yuklab uzoqroq joyga ham olib chiqib ketsalar ham bo'ladi. Ko'rgan hamma narsalaring oddiy damasga ham bemalol sig'adi. Damasga ham yuklab chiqarib yuboramiz. Dastlabkasini kelajamiz. Xo'p, motoblokda o'zini to'liq obzorini qiling deganlarga motoblok to'liqroq obzor akalar. 170 ot kuchlik, 170 motorli, uzr adashib ketdim. 170 motorli, 7 ot kuchlik bo'ladi ekan. Mana bitta belkalarni ko'ringlar. 170 motor, 7 ot kuchlik, Texa firmaning original motoblogi bo'ladi. Original motoblokler bitti joyda farqlari bo'ladi aka, bitta ko'rib turasizlar mana. Original motoblokerlarga firmani o'zini nomini o'yib yozgan bo'ladi. Bunga ham xuddi shu o'yib yozilgan akalar. Xo'p, 5 statorli varianti zavodni orqali harakat oladi. Zavodni orqada bemalol yurg'izsalaring bo'ladi. Aytib o'tdim, 7 ot kuchli, baklari 3 litrli bo'ladi. Soatiga rasxodlari akalar 600-700 gramdan rasxod qilib beradi. Xo'p, keyin yana boshqa motoblokerlarga qaraganda balonlari 410 katta balonlarda bo'ladi. Boshqa motoblokerlarimizki 408 balonlarda bo'ladi. Buniki bo'ladigan bo'lsa 410 katta balonlardan qo'yilgan bo'ladi. Bitta 6 balonning ko'rinishlari. Reduktorlari katta zo'r reduktorlardan qo'yilgan. Keyin yana bitta ma'lumot akalar. Xo'p, bu o'ziqlar motoblokerlarimiz o'ziqli bo'ladi. Bu o'ziq maslinli bo'ladi. Tagi 100 gram 50 gramni yoqib qo'yadigan bo'lsalar ham kelib, sizlarga ko'proq xizmat qilib beradi motoblok. Motoblokni sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan bo'ladi akalar. Sifati juda ham zo'r. Keyin bu motoblokimiz akalar, tormizlari bor. Tormiz ABS tormizlarda akalar. Tormiz 10 ni dushaydi. Motoblok tormizi yo'q yo'q deganlar, kelasizlar shu yerda xarid qilganlaringdan keyin motoblok tormizini ham shu yerda ko'rsatamiz. Persepti ishlatib yurganlaringda tormiz kerak bo'ladi. O'sha tormizlarni ham ko'rsatib beramiz shu yerda o'zida akalar. Xo'p, preseplarini ko'rgansizlar. Mana preseplari shu akalar. Aytib o'tdim, shu hamma ko'rgan narsalaring yo'q. Ochar, motoblok, presep. Buni naborni qaranglar akalar, qanaqa ko'p ichida instrumenti. Ombirlari, hamma narsalari bor akalar. Atverka, batverka, sverlov, verlov, metr, pichoq, hamma yo'g'i bor. Shu ham ichida akalar. Bundan tashqari presepi bor. Keyin naborni kuluch. Buni turgan hamma ko'rgan narsalaring akalar, motoblok o'ziga ishlaydigan narsalar, kerak emas narsani tiqilmagan bu yerda. Xo'p, bir boshdan tushuntiraman akalar. Naborni kuluchi. Naborni kuluch motoblokni biron joyi buzilishi mumkin, yo biron narsadan qatirishlanishi mumkin motoblokni o'zini. Nima kerak? Kuluch kerak akalar. Mana kuluchlari bor. Kuluch berilyapti. Keyin atverka, matverka, shurpa o'rinpollar qo'ygan sabab akalar. Mana bunaqa mayda-chuyda bo'lgan akalar mana. Plus minus atverkalar tushadi. Shunaqa joylar qiz-qiz qatirib oladigan narsa akalar. Mana 10 hamma yo'q 10 bo'lyapti. Bunda ham mana akalar 10 12 hamma-hammasidan bor. Atverka kerak bo'lib qolsa atverkalari bor. Sverlov desa sverlovlar hamma yo'qlari bor. 11 malatoylari kerak bo'lsa 11 malatoylari ham yaxshi malatoy 11 lardan qo'yilgan. Keyin gazli kulish kerak bo'lib qoladigan bo'lsa katta gazli kulishlardan mana akalar qo'yib qo'yilgan. Keyin motoblogimiz o'ziga kultivatsiya qilib ochar olish uchun ochar kerak bo'ladi. Ocharlarini ham qo'shib beramiz akalar. Undan tashqari motor korobkalarga ketadigan yog'larni ham qo'shib beramiz. Atiga 540 dollarga akalar. Shoshilib qolasizlar. Pastda nomerlarimizni qoldirayapmiz. Bemalol telefon qilib shu motoblokni xarid qilib olishingiz mumkin. Faqat bitta sharti bor. Pastda obuna podpiska tugmasi bor. Obuna podpiska tugmasini bosib turib, keyin kelib xarid qilasizlar. YouTube'dan ko'rgan obunachilarimiz uchun yana 100 ming so'mdan skidkalarni qilib beramiz. Motoblok cheklanmagan miqdorda bor. Kimga nechta kerak bo'lsa qilib beramiz. Avtomat korobka, bez avtomat korobka hamma-hammasidan bor akalar. Ko'raverasizlar. Mana hozir yangilarni ham yig'ib qo'yyapmiz. Aytib o'tganimda yig'ilgan xohlaganlarga yig'ilgan, pogobka xohlaganlarga pogobkalari hammasidan bor. Xo'p, manzilni bitta tushuntirib o'taman akalar. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i Agro Series do'koni bo'ladi akalar. Video yoqqan bo'lsa bittadan laykni bosib qo'yasizlar akalar, tezroq kelib xarid qilib oladigan joyi. Narxini yana aytib qo'yaman akalar, 540 dollar atiga. Shu ko'rib turgan hamma narsalaring. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar akalar.